Avvalambor, assalomu alaykum. Aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun ikkala xonadonning yaxshi kunida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Diyorjon to'yla muborak bo'lsin. Xudo xolisa farzandlaringizning to'yida ham shunaqa doira bazimiz bilan kelib xizmatda bo'laylik. Mana Rustam akam, akajon rahmat, sog' salomat bo'ling sizlar. Bitta kelin kavshaniga guldiroz qarsak bo'lsin. Marhaba, ana edik. Doira bazimizga barcha doira shinavandalarni taklif qilamiz. Marhaba.